Mamlakatimiz mustaqilligining 28 yilligi munosabati bilan ayni kunlarda O'zbekiston yoshlar ittifoqi tomonidan Jizzax va Samarqand viloyatlarida targ'ibot dekadasi o'tkazilmoqda. Tadbir tafsilotlari samarqandlik muxbirimiz Ruxsora Obloqulova reportajida. 2 kun davomida O'zbekiston yoshlar ittifoqi tomonidan jonajon O'zbekistonni mangu bo'l omon shiori ostida targ'ibot aksiyasi Samarqandda bo'lib o'tdi. Ushbu targ'ibot aksiyasi davomida Tayloq tumanidagi maktab hamda kasb-hunar kollejlarida turli qiziqarli tadbirlar tashkillashtirildi. Barchasi o'z qo'lingda targ'ibot dekadasi loyihasini o'tkazish bo'yicha yetakchilarga mahorat darsi ham o'tkazildi. Bu treninglar shunchaki ular uchun ma'ruza emas, zerikarli emas. Ma'ruzalarni amaliyotga joriy etish uchun bu juda ham asqatadigan treninglar hisoblanadi. Bundan tashqari Samarqand viloyati yoshlar markazida yangi IT markazining taqdimot marosimi ham tashkillashtirildi. Shu bilan birga yoshlarga psixologik yordam, ingliz tilida mahorat darslari hamda namunali yetakchi mavzusi ta'lim muassasalari yetakchilari uchun seminar tashkil etildi. Bugungi kunda jinoyatchilikni oldini olish uchun yoshlar bilan qanday ishlashimiz kerak? Va ularga qanday targ'ibot ishlarini olib borishimiz kerak? Balki ularni o'zlarining darsidan tashqari sardorlik faoliyatini yo'lga qo'yib bersak, sardorlik faoliyati davomida jinoyatchilikka moyil bo'lgan o'quvchi aksincha o'zini tengdoshlari ichida alohida o'rnak ko'rsatishga harakat qiladi. Bu kabi aksiyalar har oyning oxirgi 10 kunida, shu yilning oxirigacha o'tkazish rejalashtirilgan.